Tayyormizmi? Demak, boshladik. Sizga sinfda kim navbatchi? Qani, Umidjon? Men Mashrabot Umidjon navbatchi. Bugungi sinfda matematika faniga hamma o'quvchilar tayyor. Barakalla, yaxshi. Demak, o'quvchilar, darsimizni boshlab oldik. Biz o'tgan darsda, matematika darsimizda o'lchov birliklari, uch xonali sonlarni qo'shish va ayirish o'rgandik. To'g'rimi? Demak, shu bo'yicha hozir bilimlarimizni tekshirib olamiz. Demak, darsimizda 3 ta guruhga bo'linib o'tamiz. Mana zukkolar guruhi, topqirlar guruhi hamda bilimdonlar guruhi. Mana shu guruhda darsimizning so'ngida qaysi guruh o'quvchilari ko'p rag'batga ega bo'lsa, shu o'quvchilar guruhda g'olib bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, boshlaylik bo'lmasa darsimizni. 120 sonida nechta o'nlik, nechta birlik bor? 20 ta birlik. O'rnimizdan turib joy. 20 ta birlik, bitta yuzlik. Bitta yuzlik, 20 ta birlik. Barakalla. Sizlarga 30 sonida nechta o'nlik? Sonida 3 ta. Bitta odam turib javob bersin. 3 ta o'nlik bor. Barakalla. 2 detsimetrimiz necha santimetrga? 20. O'rnimizdan turib javob bering. 20 santimetrga teng. Barakalla. 1 detsimetrimiz necha santimetr? 10 santimetr. Barakalla. 1 metrimiz necha santimetr? 100 santimetr. Barakalla. 3 detsimetrimiz necha millimetrga teng? 300. Barakalla. 300 millimetrga teng. 350 sonida nechta yuzlik bor? 3 ta. 3 ta yuzlik bor. 45 sonida nechta birlik bor? 45 ta. 45 ta birlik bor. Barakalla. 84 sonida nechta o'nlik? 8 ta. 8 ta o'nlik. Barakalla. 25 santimetrimiz necha millimetr, necha santimetrga teng? 25 santimetr necha millimetr? 5 mm. 25 santimetrimiz necha millimetrga teng? 1 santimetrimiz necha millimetr? 10 millimetr. 250. Barakalla. 10 millimetr. Yaxshi. 220 sonida nechta yuzlik bor? 200 ta. Yaxshi. 310 sonida nechta birlik bor? 300 ta. 310 sonida 310 ta. 310 ta. Yaxshi. Keyingi savol. 1 santimetrimiz necha millimetr? Metr 10 millimetr teng. Yaxshi. Sizlarga savol. 95 sonida nechta o'nlik? 90. Yaxshi. Mana o'quvchilar o'tilgan mavzuni mustahkamlab oldigan joyida qo'lingizda tursin. Demak, o'quvchilar hozir mana soat mavzusi bo'yicha 3 ta guruhga bo'lingan holatda topshiriq bajaramiz. Bu topshiriq loyiha ishi bo'ladi. Demak, har birimizning oq qog'ozda yuqori qismida soatlar berilgan. Shu soatlarga mos bo'lgan soat modelini yasash sizlarga topshiriq beriladi. 2 daqiqa vaqt ichida qaysi guruh demak topshiriqni to'g'ri va to'liq bajarsa, ana shu guruh g'olib bo'ladi. Demak, boshladik. Guruhcha demak, o'quvchilar mana ishlarimizni topshirdik. Birinchi guruhimiz bilimdonlar guruhini bajargan ishi. Bunda soatimiz 10:25 ni ko'rsatyapti. Bu guruh o'quvchilari bajargan maketda, demak, soatimiz mili 10 da turibdi, minut mili esa 25 da turibdi. Demak, to'g'ri bajargan, ha? Demak, ikkinchi guruhimiz topqirlar guruhi. Bularga soat nechini ko'rsatyapti? 9:10 ni ko'rsatyapti. Bular bajargan maketda, demak, soat mili 10 da turibdi, minut mili 9 da turibdi. Bu guruh noto'g'ri bajardi. Sababi soat va minut strelkalari noto'g'ri almashib qolgan ekan. Demak, bu guruh o'quvchilariga rag'bat berilmadi. Keyingi guruhimiz, demak, zukkolar guruhi soat 7:45 ni ko'rsatyapti. Bular esa soat va minut millarini nima qilishga ulgurmabdi, bajarishga ulgurmabdi. Demak, bu guruhlarga ham nima qilamiz? Rag'bat berilmadi. Sanani qo'yib, mavzuni yozib, birinchi misol yozib. Sinf ishini ham qiling. Sinf ishini yozib. Birinchi shartini barkamol o'qib beradi. Qarang. A.
soat mili unga tegishli sonlar doira ichida ko'rsatilgan. Hozir soat necha bo'ldi? Qani bolajonlar, hozir soat nechini ko'rsatyapti? 2:10 ko'rsatyapti. Barakalla. Keyingi Yo'q, bo'ldi. 9:25. 9:25. Yaxshi. Men Muxtor Muhiddin 2018-yildan buyon mana shu 53-maktabda boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib faoliyat yuritib kelaman. Maktabimiz 200 o'rinli bo'lib, unda 20 ga yaqin mahoratli ustozlar o'quvchilarga bilim berib kelishadi. Hozirgi kunda boshlang'ich ta'lim sohasi respublika miqyosida alohida e'tibor qaratilayotgan sohalardan biri. Bunda ilg'or xorijiy mamlakatlarning ta'lim tizimini olib kirilishi, boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun yangi avlod darsliklarini joriy etilishi, ustozlarimiz uchun innovatsion ta'lim resurslarini joriy qilinishi albatta bu eng asosiy e'tibordan biri deb hisoblayman. Men dars jarayonimda o'quvchilarni ko'proq olgan bilimlarni amaliyotda qo'llay olish ko'nikmasini rivojlantirishga e'tibor qarataman. Bunda ular kitobxonlik, sport, musiqa, san'at va boshqa sohalarda yana ham bilimlarni rivojlantiradi. Maktabimizda boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun har oy so'ngida eng yaxshi kitobxon, eng yosh kitobxon, eng yaxshi kitobxon sinf nominatsiyalari bo'yicha g'oliblar aniqlanadi hamda o'quvchilarni rag'batlantirib, yana ham ularni kitob o'qishga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga xizmat qiladi. Maktabimiz hayotida alohida nufuzga ega bo'lgan ustozimiz Muxtor Muhiddinning ish faoliyati haqida gapiradigan bo'lsam, Muxtor Muhiddin ustoz maktabda hozirgi kunda juda ham chiroyli bilimlarni o'z o'quvchilariga berib kelmoqda. O'quvchilarini ko'nglidan, yuragidan, balkim qalbidan chiroyli qilib joy olgan ustoz murabbiy faqatgina o'quvchilarni emas, butun maktab jamoani ham ko'nglidan chuqur joy olgan ustoz hisoblanadi. Bu ustozimiz 5 tashabbus bo'yicha ham juda chiroyli ishlarni amalga oshirgan. Hozirgi kunda sinfdan tashqari ishlar bo'yicha to'garaklar tashkil qilgan, qiziqarli matematika to'garagini juda ham chiroyli tashkil etgan. Bu o'qituvchimiz hozirgi kunda 19 nafar o'quvchini o'z ichiga olib, juda ham chiroyli bilimlarni berib kelmoqda. Quvat tumani 53 umumta'lim maktabining boshlang'ich ta'lim sinf o'qituvchisi, yuksak salohiyatli, oliy toifali pedagog Muxtor Muhiddin 2018-yildan buyon maktabimizda faoliyat olib bormoqda. Ustoz o'zining ishlash jarayonida talabchanligi, har bir o'quvchi bilan individual ishlash, darslarni so'nggi zamonaviy texnologiyalar asosida innovatsion g'oyalar bilan dars o'tishi, qolgan hamkasblari o'rtasida namunali xodim sifatida o'rnak ko'rsatib kelmoqda. Muxtor Muhiddin Farg'ona viloyat hokimligining tashabbusi bilan o'tkazilgan 2024-2025 o'quv yilida yil o'qituvchisi ko'rik tanlovida tuman bosqichida 1-o'rinni egallab, viloyat bosqichida faol ishtirok etdi va faxrli o'rinlarni natijalarini qayd etib keldi. Muxtor Muhiddin 2025 o'quv yilida ona tili va adabiyot fanidan milliy sertifikat sohibi. Pedagog kadrlar attestatsiyasida bosqichma-bosqich ishtirok etish natijasida toifalarini bosqichma-bosqich hozirgi kunda oliy toifali o'qituvchi sifatida 70% ustamaga da'vogar bo'lgan ustozlar safidan joy olib, yaxshi natijalarni qayd etib kelmoqda. Maktabimiz tumanimizning chekka hududida joylashgan. Prezidentimizning ustozlarga berilayotgan imkoniyatlardan foydalangan holda ustozimiz oliy toifali 70% ustamaga ega ustoz va milliy sertifikat sohibi sifatida hozirgi kunda $1000 oylik olishi bilan qolgan ustozlarga o'rnak namuna sifatida faxrli ustoz sifatida ishlab kelmoqda. Ustozimizni kelgusi ishlarida omadlar tilaymiz. Yil o'qituvchisi respublika bosqichlarida ham qatnashib, yuqori marralarni, zafarlarni zabt etishini tilab qolamiz. Men kitob o'qishni juda yaxshi ko'raman. Har kuni 1-2 sahifa kitob o'qib, yangi so'zlar o'rganaman va bilimlar olami haqida ma'lumotlarga ega bo'laman. Mening sevimli kitoblarim ertaklar va sarguzasht hikoyalari. Ularni o'qiganda men o'zimni bir sarguzashtchi kabi his qilaman. Mening ustozim ham
ko'p kitob o'qishga qiziqishimga yordam beradi. Ular menga bilim berib, kitob o'qishning ahamiyatini tushuntiradi. Ustozim sabr, toqatli va mehribon. Har doim meni qo'llab-quvvatlaydi. O'rganar avval odob, kitob o'qigan bola yuzi bo'ladi oftob, kitob o'qigan bola. Kitoblar darsga hamdam, zehni topar har dam, ajoyib keng olamni bilishga berar yordam.